Yıldız. O Yıldız. Labbi Ali Şerike. Assalomu alaykum, yaxshi keldingiz. Nimaga sen onamni tug'ilgan kuniga bormading? İş deydim. Ya qanaqa ish? İş onamdan ustunmi? Yo'q. E menga qara. Senda qalarni 10 tasini kerak bo'lsa taqlab qo'yaman onam oldiga. Tushundingmi? Tushundingmi deyapman. Bu nima deganingiz? Tushunmadim. Senga ish muhim ekan-a, meni onamdan ko'ra, ha? Qani, javob senga. Sur bu yerdan. Axir, taloq deyapman. Bor. Alo. Alo. Oke, namcha telefonni ko'tarishingiz qiyin. Zaryadka deydi. Oke, men xullas kelib qoldim. Uyingiz yaqindimi? Hujjatlarni tayinlab olib tushib turing pastga. Men uyga kirib o'tirishga vaqtim yo'q. Hozirmi? E, nima deganingiz bu? Voy. Oke, joyida bitirish kerak ishni. Oke, men kelyapman. Tezlashtiring. Uff. Obo, qayerda edi bu hujjatlar? Yo'q. Yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Rahmat. Charchamayapsizmi? Hujjatlarni olib keldingizmi? Ukam, mana bu uyimni hujjatlari. Iltimos, faqat hech kimga bermang, xo'p? Pul topsam, albatta uyimni hujjatlarini qaytarib olaman. Lavz, lavz. Sizdan yangilik kutamiz. Ishoning. Faqat iltimos. Hech kim bilmasin, xo'p? Bo'ldi. Siz ham yarim yil ichida shu pullarni qaytarib bersangiz bo'ldi. Okay, 15 oling. Lavz, lavz. Xavotirlanmang. Bo'pti, ko'rishamiz. Faqat iltimos, sabr qilib turing. Bo'ldi, ishondim akajon sizga. Xo'p. Bo'ldi, aka. Bo'pti. Ko'rishamiz, ishondim sizga. Xo'p. Salomat bo'ling. Men ham sizga ishondim. Bo'pti. Xo'p. O'zingga shukr. Alo. Ha, Anvar. Tuzumsan? İşlerin yaxshi mı? Menga qara, anu chetelda iş bor deb yotuvding. Tashuvchilik bo'lsa ham farqi yo'q. To'g'ri kelgan ish qilaman. Nech pul? $200 oyiga? Mayli, mayli, farqi yo'q.
Tayyorman. Bo'laveradi. Vizaga topshiraylik hujjatlarimni. Hop hop. Kelishdik. Bo'pti, tushundim. Hop. Bolajonim, itganimni qilsang, senga shirinlik olib beraman. Rostamoyi. Voy, assalomu alaykum opa. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimiz. Assalomu alaykum xola. Nima qilib yuribsiz? Va alaykum assalom. Salom ber bolam. O'zing nima qilib yuribsan? Shu yerda ijarada turaman, opa. Ijaraga? Senmi? Ha. Qani men bilan yurchi bir pas. Ijarada turaman. Opam yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz opa? Ha, bolang yaxshimi? Ha, opa. Shu yerda turibsanmi? Mana shu uyda ijarada turibman. Ha, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Bu o'g'lingmi? Ha, o'g'lim. Oting nima sani? Muhammadali. Voy, aylanay senda. Namicha chiroyli. Ko'z semasin senga. Yulduz, nima bo'ldi o'zi? Bu yerda nima qilib yashab yuribsan-a? Ey, opa. Hayot tashvishlari, past balandlari. Mana shu uyda yashashga majbur qildi. Siz begona emassiz. Sizdan bekitib nima qildim? Oilam o'xshamadi. Bilasiz, yaxshi xonadonga kelin bo'lganman. Ering ham tuppa-tuziga odam edi-ku. Biror nima bo'ldimi? Qani gapirchi. Xo'p. Erim bilan o'rtamizda juda ko'p kelishmovchiliklar bo'ldi. Bilasizmi? Hatto ustimga o'ynash ham olib keldi. Voy. Voy iflosi. Ha. Shunga ajrashib ketdingmi? Yo'q. Unisiga ham chidadim. Lekin bir kuni qaynanamni tug'ilgan kuniga bormaganim uchun kelib meni javobimni berdi. Voy nomard. Ha, shunaqa ham erkak bo'ladimi? Bo'lar ekan opa. Bo'lar ekan. Keyin o'g'limni olib uydan chiqib qo'y siqilma. Uyinga bormadingmi? Oradan ancha vaqt o'tgandan keyin bordim. Uyga borib, eshikni taqillatsam bir begona odam ochdi. Keyin bilsam erim uyni sotib chet elga ketib qopti. Shunaq qilib mana shu ijara uyda o'tiraman. Hozir mana shu kichkinagina bir xonali uyda yashayapman. To'g'ri. Ota-onangni uyiga borsang bo'lardi-ku deyishingiz mumkin. Lekin ularni ham uyiga borib, ularni ham tinchini buzgim kelmadi. Shunaqa. Ha. Tushunarli. Hozir nima ish qilyapsan? Hozir g'irt bekorchiman. Ishim yo'q. Ish qidirib yuribman. Endi sen begona emassan. O'zimni xolamni qizisan. Mana ko'rinishimni ko'ryapsanmi? Hamma narsam bor. Tilla, uy, joy, mashinalar yetarli. Opajon, ancha o'zgarib ketibsiz. Ha. Havasim keldi. Nima ish qilyapsiz? Men maklerman. Makler? Ha, makler. Oddiy emas. Katta-katta uylarni sotib, maklerchilik qilyapman. Ha. Boy klientlarim bor. O'shalarga uy topib beraman. Endi to'g'risi menga senga o'xshagan shogird kerak. Menga o'xshagan? Ha. Opa, men maklerchilik qila olmayman. Qilasan. Hech kim onasini qonidan o'rganib tug'ilmagan. Qila olmayman, qo'limdan kelmaydi, opa. Keladi.
İşleysen, hop mu? Bana buna uyda yaşap oturma. Tırıkçilik kılışın gerek senem. Bitti erdik etiden yürüp olup git olmaysan ki. Hayat kılışın gerek, uzun için yaşasın gerek. Yok. Bundan keyin fakat oğlum için yaşamakçıman. Hop, nima ish qilishim kerak? Boy klientlarimga uylarini ko'rsatgani oborganimda nozik qarashmalar bilan, shirin so'zlar bilan uyni o'tkazishim kerak. Yo, opa. Men unaqa ayol emasman, men unaqa ish qila olmayman, qo'limdan kelmaydi. O'zingni bosib olgin. Sen o'ylaganda ish emas bu. Pul topish osonmi? Sen ertaga men bilan borib ko'rgin. İşimni ko'r. Ma'qul kelsa ishlaysan. Atrikchilik kerak-ku senga ham, to'g'rimi? Ha. Bo'pti. Men ketdim. Ertaga kelib olib ketaman. Choy ichib ketding, hech bo'lmasa, opa. Yo'q, bo'pti, yaxshi o'tirgin. Xo'p. Xo'p, opa. Muhammadali bolajonim, bo'pti, yaxshi o'tirgin. Opangni gapiga quloq solgin. Xo'p. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Opa, yaxshi boring. Sog' bo'ling. Salomat yuringlarga. Xo'p, rahmat. Alo, opa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tayyormisan? Ha, tayyorman. Kiyinib, tayyor bo'lib o'tiribman. Yaxshi. A, men ko'chada kutib turibman, chiqa qol. Xo'p, bo'ladi, opa. Ha, aytgandek. Aha. Chiroyli kiyinib oldim, ish qilib. Ha, opa, aytganingizdek kiyib oldim. Shimlarimni kiyib oldim. Yaxshi. O'zimga qarab oldim. Chiqa qol. Xo'p, bo'ladi, opa. O'g'lingni nima qilding? A, o'g'limmi? Oğlumu onamkiga tashladim, opa. Ha, yaxshi. Aha. Xo'p, opajon. Hozircha mana, rahmat. Voy, xudoga shukr. Assalomu alaykum. Kelinglar, opa. Assalomu alaykum. Opa, namuncha qolib ketdinglar? Vaqtimiz bo'lmadi-da, ukam. Mana kelyapmiz. Odiljonning qizimisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Siz charchamayapsizmi? Opa, xullas shu uyni sotish kerak. Ha. Bu uyga ihtiyojimiz yo'q. 20 ming atrofida sotib bersiz shuni. Siz xavotir olmang. Yaxshi narxda o'zim sotib beraman. Tanishing. Shogirdim Yulduzxon. Tanishganimdan xursandman. Tanishganimdan xursandman. Kalitni bizga berib ketavering. Xo'p, mana opa kalit. Faqat svetchiroqlarni o'chirib ketarsizlar. Mana opa kalit. Xo'p. Odiljon ukam yaxshi bo'ladi. Xo'p, mayli. Xo'p, hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p. Xo'p, mayli opa, yaxshi xabarlar kutaman. Bo'pti, yaxshi yetib oling. Xo'p. Opa, nima qilamiz endi bu yerda? Sotamiz uyni. A? Uyni egasi. Aha. Mana kirib, ichkariga kirib uyni ko'r. Senga uylarni ko'rsataman. Yur. Xo'p, opa. Ke. Ke. Voy, opa. Ko'rdingmi, chiroyliligini? O'tir. O'tir. Voy. Havasim keldi, to'g'risi, opa. Olasan sen ham. Olaman-a? Ha. Voy. Xo'p, endi nima qilamiz, opa? Endi qarab turgin. Alo, Farrux. Men sen aytgan uydaman. Ana u klientingni jo'natavor. Bo'pti, kutaman. Opa, xaridorlaringiz tayyormi? Shu sohada ishlasak, unisi ham bo'ladi, bunisi ham bo'ladi. Menga qara. Endi xaridor kelguncha uyni u yoq-buyog'iga qarab qo'ygin. Xo'p, opa, xo'p. Ha, uylarni hammasi joyida ekan. Ha, chiroyli. Remontlari ham chiroyli ekan. Chiroyli. Men aytgan hamma narsani olib keldingmi? Ha, olib keldim. Hozir, opa.
Nimaga opa o'zi bu? Kim bilasan, hozir xaridor kelganda. Faqat eshitgin meni, kuzatgin. Aha. Xo'p. Hazır. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yaxshi misiz? Keling, keling. Kiroringlar. Kim o'g'lim? Kiroringlar. To'g'riga. Uy sotiladi degan ekan, misol to'g'ri keldikmi? Kiringlar. Keling. Ichkariga kiringlar. Ke bola. Assalomu alaykum xola. Va alaykum assalom. Kelinglar, o'tiringlar. Kim o'g'lim? O'tirchi. Tuzumsiz xola, yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Sog'-salomat, charchamasdan. Shikibsiz. Choy qo'yaymi, opa? O'tir, rahmat, kerak emas. Sotiladigan uy shumidi, xola? Ha, sotiladigan uy shu. Nech puldi vas uyi? 25 ming deyapman, bola. Oho, 25 ming sal qimmatroq-ku. Ha, endi gaplashamiz. Shu uylarda mana cholimlar bilan necha yil yashadik, bola. Endi mana bitta o'zim qop ketmay deb shu uylarni sotib, uchastkalar qurmoqchiman. To'g'risi, uyini har burchagiga qaraganimda rahmatli cholim ko'zimga ko'rinib ketadi. Ha, siz ahvolingizni tushundim, xola. Abdulloh o'g'lim, uy yoqdimi senga? Yoqdimi? Shu rasmdagi uyimidi, xola? Shu uy. Xohlasangiz aylanib ko'rib chiqing, bola. Yo, uy rasmdagidan ham chiroyliroq ekan. Mayli, bizga ma'qul. Olamiz, o'g'lim. Olamiz. Xo'p, endi 25 ming sal qimmatroq opa. 24 ming beramiz. Sizning holatingizdan kelib chiqqan holda 24 ming beramiz. Mayli, bola. Baraka toping. Shu uylarda qo'sha qarib, xotining bilan uvali-juvali bo'lib yashagin. Rahmat. Baraka top. Mayli, unda bizga ruxsat xola. Qolganini ertaga notariusda gaplashamiz. Mayli, iloho, men shu olgan uylaring o'zingga buyursin, nasib qilsin. Xotining bilan qo'sha qarigin. Amin. Allohu akbar. Bo'pti, bolam, yaxshi borgin. Choy ichmaysanmi? Yo'q, mayli, ertaga qolganini gaplashamiz, rahmat. Qizim, kuzatib qo'ygin bularni. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, bolam, joni sog' bo'lsin. Rahmat, xola, umringiz uzoq bo'lsin, rahmat. Vay, 4000 ishladim. Ana. Opa. Ha? Pul ishlash mana bunaqa bo'ladi. Nima? 4000 pul ishladim, yomonmi? Ozgina yolg'on gapirsam nima o'zgaradi? Men bunaqa qila olmayman, opa. Men qo'limdan kelmaydi, opa. Qilasan, keladi. Hamma narsa keladi. Pulni sharaqlatib sanaganingdan keyin qo'lingga pul tushsa keladi. Qilasan hammasini. Opa. Nimaga bu uyda bir oydan beri yashayapmiz? Axir bu uy sotiladigan bo'lsa. Odamlarni ishontirish uchun qo'ni-qo'shlarga tanish bo'lish kerak. Bu yerni sotish kerak. Ertaga kelgan klientam. Xo'p. Qo'ni-qo'shnidan so'raydi, surishtiradi, bilasanmi? Qimmatroq narxga sotish uchun qo'shnilar ham bilish kerakmi? Bu senga dom bo'lmasa, uchastka bo'lsa, uchastka bo'lgani uchun ham qimmat narxda ketadi. Bizani uyimizda deb o'ylashadi, o'shanda. Shunaqa deb o'ylashadi. Bu sal qimmatroqqa ketadi, ko'rding-ku o'tgan safar. Voy. Eshikka qarayman. Xaridor keldi menimcha, opa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha. Sotiladigan uyingiz shumi? Ha. Shu. Keling. Bismillahirrohmanirrohim. Ye. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Xola, tuzumisiz? Keling, keling, o'tiring. O'tiring. Bo'lmasa ichkariga kiramiz, yura qoling. Rahmat, mana shu yaxshi. Rahmat.
Hala bu uyuyam sizinki mi? Ha, ha, bolam maliki. Hala? Dom sizinki mi de? Onu ben geldim satmış ki. Ya, dom meniki. Ne mi geldiğime? Cihanımın namı değildi. Uşan üçün notor üçün gensiz. Kolunu yem satmaz mı? Ballarım çetildi. Çakırışı yaptı. Ne çıldı bas bu kolunu hala? Kelişemiz bolam. Yürüyün bana buydu kurset etsizge kırın. Ama öyle yürüyün. Kuruyla için. Yürüyün kuruyun. Hı hı. Bir mal kuruşuyla mümkün gelip. Hı hı. Ha. Şöyden kırılalım mı? Kırın bolam. Kırın. İçkerlerini kuruyun. Bolam. Şu uyu bana. Doğru. Korunuşu cizam o nevi masku. Cüdeyen faizli, barakeli. Kirin bana bir anayım korset hemen. Kirin. Yürü. Bana. Kirin bana. Kirin. Şu uyu bana. Doğrusu cüdeyen faizli. Barakeli uyu. O seyi ziyon kımıyız. Trolle yeken uyuyuz. Hakikaten hem. Faizli yeken. Ha. Doğrusu satış niyeti yok. Hı-hı. Lekin ballarım çetildi. Çakırıp koşma yaptı. Bormasam bu miydi? Yakşı makul. Yürüyün yürüyün. Bir adı yıkanaları izleyelim kursatın çöpe. Hop. Yakşı kola. Yüyüz makul. Ha. Aynı apa memnunda yine bir oylap göreyim. Hop. Boptu balam narhını gelişemiz. Kızım. Sen bulanı kuzatıp koygin. Hop bo'ladi opa. Bulanı kuzatıp koygin. Keyin choy damlagin. Rahmat. Menga qara. Yaxshilab tushuntirgin, xo'pmi? Hop opa, hop. Qimmatroqqa sotish kerak. Mayli, haligi to'xting. O'tgan safar sizga aytmagandim. Bopaga ishonmang. Bopa mana shunaqa odamlarni aldab uylarni sotadigan opa. Agar menga ishonsangiz, men sizga bundan ham yaxshiroq, kattaroq, o'sha pulingizga yarasha uy topib beraman. Vijdonim qiynalib ketyapti. O'tgan safar aytmoqchi bo'ldim, lekin ayta olmadim. Opa bor edi. Gaplaringiz rostmi? Ha, rost. Unaqada men hozir qaytib kiraman oldilarga. Iltimos, unaqa qilmang, iltimos, yo'q, unaqa qilmang. Oramizdagi sovuqchilik chiqib qoladi. Telefon raqamingizni tashlab keting. Men o'zim sizga yaxshi uy topib beraman. Yozib oling. Yozib ola qoling. 97-lik. Ha, yur. Kelaver. Hozir men seni bittasi bilan tanishtiraman. Kelaqo. Yulduz. Ay Yulduz. Labbi opajon. Voy opajon, yangi xaridor olib kelyapsizmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz, tuzumisiz? Qanaqa xaridor? Bu yangi shogird. Seni izingdan yuraverib, yuraverib charchadim. Endi bu yog'iga bu ham yordam beradi. Ismi Durdona. Aha. Tanish. Yaxshimisiz? Rahmat. Sizsiz, tanishganimdan xursandman. Yulduz. Labbi opa. Sen menga ish o'rgat. Xo'p. Men kirib dam olaman. Xo'p, opa. Tushundingmi? Mayli. Xo'p. Voy, ezilib ketdim. Charchadim. Dirdonaxon, yuring. Xo'p, xo'p. Voy, yaxshi keldingiz. Rahmat, siz yaxshimisiz? Tanishganimdan xursandman, yaxshi. Uydagilar yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Dirdonaxon. Juda ham yaxshi qizga o'xshaysiz. Rahmat. To'g'risi, bilasizmi, men sizga bir narsa aytmoqchi edim. Bobaga ishonmang. Nega? Yuri, yuri, yuri. Eshitib qolmasinlar. Sizga ayolga o'xshaydi-yu? Yo'q. Siz ularni bilmaysiz-da. Qayerda tanishgan sopa bilan? Ish izlab yurgandim. Uy bozorida tanishdik. Mamitga keling, men sizga hammasini aytib beraman. Keling, anaqa bilasizmi, Durdonaxon? Bopa. Xo'sh. To'g'risi meni ham aldadilar. Yo'g'-e? To'g'ri, men emas. Men ko'rayotgan hamma xaridorni aldadilar. Yo'g'-e? Voy, ertaga kech ketlardan yurib tag'in boshsiz baloga qolib ketmasin. To'g'ri qildim, unaqa demay. Opa, men keta qolay unda. To'xting.
Meni sizga boshqa yaxshi bir taklifim bor. Ko'rinishingizda yaxshi ayolga o'xshaysiz. Qanaqa taklif? Men o'zim ish boshlamoqchiman. Alohidami? Ha, alohida. Shunga agar menga yordam bersangiz, ikkovimiz halol odamlarni aldamasdan chiroyli pul topamiz. Rahmat sizga. Sal qoldi-ya, boshim balolarda qolishiga. Rahmat. Endi Turdonaxon, yaxshi insonga o'xshaysiz. O'zingiz yaxshi ham sizga uchrabman, bo'lmasa sal qolsa aldanib qolardim-a? Qanaqa odamlar? Voy, to'g'ri. Endichi mundoq qilamiz. Opa, hozir uyga kirdilar. Asli bu uy ham sotiladigan uy. Ha, o'ziniki emas hali. Yo'q, o'zlariniki emas. Uy egasi kelib, tag'in boshimiz baloga qolib, to'polon tegida qolmaylu. Ha, to'g'ri aytasiz. Nima qildingiz? Hozir opaga ish ko'rgani ketyapmiz deymiz. Sekin bu xonadondan chiqib ketamiz. Bitta joyda ijaraga uy ko'rib qo'yganman. O'sha yerda turib, ishimizni davom ettiramiz. Eshitib qolsa to'polon qilmaydimi? Yo'q, to'polon qilmaydi. Majburlab ishlata olmaydi-yu, qidirib ham topolmaydi. Xavotirom. Yaxshi ham siz uchratib mana. Ertaroq ketib qolaylik, yuring. Voy, yaxshi bo'ldi-de. Hozir. Qiz chiqmoqman. Opa, uxlayotdingiz-ku? Nimaga uxlar ekanman? Dam olaman deb chiqib ketdingiz. Tinchlikmi? Nimaga duduqlanyapsan? Yo'q opa. Ish o'rgatdingiz Durdonaga. Ish o'rgatgani ketmoqman. Sumkalarni nimaga ko'tarib olding qo'lingga? Ichida anaqa ko'ynik tiktirmoqchi edim opa. Tikuvchini oldiga borib, ko'yniklarimni tashab, keyin ish o'rgataman bunga, xo'p? Ha, bo'pti. Kechga qolmalaring. Xo'p, opa. Opa? Shu uyni sotamizmi? Ha, de, shu uyni sotamiz edi. Boshqa qayerni sotardik? Kimga sotamiz buni? Ha, bitta ishonchli klientim bor. Faqat bir marta og'zi kuygan. Kimdan kuyganini bilasiz? O'sha opadanmi? O'sha opadan. Hozir endi agar uy egasini klientga ko'rsatadigan bo'lsak, uy egasi hayajonlanib, klientni yo'qotib qo'yishimiz mumkin. O'sha uchun siz yordamingiz menga kerak. Mayli jon deb, nima qilishim kerak? Uy egasini o'ynab berasiz. Mayli. Voy, qanaqa bo'larki? Meni uyim deb sotamanmi? Aldamaymiz. Faqat ishontirishimiz kerak. Endi aytyapman-ku. Uy egasi hayajonlanib, xaridorni yo'qotib qo'yamiz, tushunarlimi? Keyin mana hamma hujjatlariga uy egasi keladimi? Siz yo'qdan xavotir olmang, Durdona. Voy, opa, ishonmasachi. Ishontiramiz. Ishontiramiz, Durdonaxon. Siz biror ish qilib turgan bo'ling, men hozir klient olib kelaman, xo'pmi? Xo'p. Men hozir ish qilib qo'yib tushirib qo'ymasmikinman? Men sizga ishonaman, Durdonaxon. Sizni qo'lingizdan keladi, xo'pmi? Bo'pti, men ketdim. Keling, keling. Assalomu alaykum. Mana shu. Mana keling dedingiz, keldim. Mana ko'rasiz. Ochig'i sizni aldaganlarga yomon vijdonim qiynaldi. Rahmat. Buni qarang chiroyliligini. Rahmat. Shinamgina. Lolaxon. Lolaxon. Lolaxon qaravorasizmi? Ya, assalomu alaykum. Keling, keling. Mana uyingizga xaridor olib keldim. Xush kelibsizlar. Qani kelinglar. Keling, keling. Keldik mana. Voy, toychoq bola. Keringlar. Yaxshi o'tiribsizmi? Uylaringizni ko'rsating. Albatta, albatta. Bemalol kirib ko'rishinglar mumkin. Ko'rsating. Mana bu tomonlarda basseynlari bor. Juda ham chiroyli. Bu tomonda yozgi oshxonasi bor. Archalar qilganmiz. Sog'liqqa juda ham foydali. Yuring, bu tomonni ham ko'ring. Bu tomonini bog' qilganmiz. Har xil mevali daraxtlari bor. Chiroyliligini. Basseynlar qilganmiz. Sotmasdik-ku, pul kerak bo'lib qoldi-de.
Shunga majbur bo'lib qoldik. O'zi aslida bu uyni sotish uchun emas, yashash uchun qurganmiz. Bemalol uy tomonlarini ham ko'rishingiz mumkin. O'g'lim, basela yoqdimi senga? Ay, hali mazza qilib bu hovlilarda yugurib-yugurib yurasiz. Endi yana bir masala, oldingi safar dokumentdan og'zimiz kuygan, bilasiz. O'shanga bu uy siznikimi? Ha, voy, o'zimniki. O'zimniki bo'lmasa qanaqa sotaman? O'shanga endi bu safar hujjatlarni bitta-bitta ko'zdan kechirib olamiz. Ha. Uy hujjatlarimi? Uy hujjatlarimi? A, xo'jayinimda aytdi dedi-su. Ha, ha, xo'jayinimda. Xo'jayinim ishdan kesilib bemalol ko'rishingiz mumkin. Xohlasangiz o'zim ertaga notariusga boraman, xo'p? Yo'q, qo'yavering. Men o'zim boraman bularni notariusga. Yaxshi. Unda notariusni ko'rsam. Qolganini o'sha yerda gaplashib olamiz. Hujjatlari hammasi to'g'ri. Ishonishingiz kerak hammasi. Biz ham bitta o'ylab ko'raylik. Qachon kelasiz? Ertaga telefon qilib aytaveramiz. Ha, faqat chuz bormaydi, rosa xaridorlarimiz ko'p. Yaxshi. Yaxshi. Xo'p. Xo'p. Yaxshi. Ketdik, bu yerlarni ko'rasizmi? Yuring, yuring. Bu yerlarni ham ko'ringlar hali. Yaxshi, bo'shashmi? Basellarni qara. Keling. Mana, mana shu hovlisi. Xonalarni ko'rdingiz, ichkarilarni ko'rdingiz. Sizga ma'qulmi xonalari? Ma'qul. A, hovlisichi. Mana basseynlarni qarang, chiroyliligini. Mazza qilib yashaysiz oilangiz bilan. Mazza qilib yashaysiz. Xonalari, daraxtlar, hammasi joy-joyda, qarang. Yaxshi, ma'qul. Oshxonalarni aytmaysizmi, ayniqsa zalni kengliginichi, yotoqxonasinichi. Juda ham chiroyli. Remontlarni qarang. Uy yoqdi, Yulduz xonim. Aha. Juda ham chiroyli. Siz ham chiroylisiz. A? Balki hazillashdim. Juda ham hazilkash ekansiz. Bo'ldi, olaman. Aha. Bo'ldi. Mashinaga chiqaverasiz. Ah, o'sha yerda hisob kitob qilamiz. Xo'p. Xo'p. Ey xudo, o'zing kechir meni. Men ham opaga o'xshab odamlarni aldab uyni sotayotganim uchun. Allohim. O'zing kechir. Assalomu alaykum, opa. Yaxshimisiz? Ha, bor, opa. Bo'ladi, bo'ladi, opa. Ertaga ko'rsataman sizga.
yaş uylarım var. Çiroyli uylarım var opa. Hop. Hop. Geliştik opa. Endi yig'lamayman. Hech qachon yig'lamayman. Oh, sen menga qara. Sizmi deysiz? Ey, megajin. Opa, o'zingizni bossing, qo'ysingizchi. Hali sen meni klientlarim olib yuzimga tupurdingmi? Ha, opa, o'zingiz o'rgatdingiz. O'zingiz o'rgatgan ekan. Sen meni kim deb o'ylayapsan, ha? Hali men senga ko'rsatib qo'yaman. Tushundingmi? Hozir sochingni bittalab yulaman. Yulmoqchimisiz? Yuling, uring. Eh, hayf senga. Seni ursam-chi? Seni xudo ursin. Og'ziga qarab gapiring, opa. Oshirvordingiz. O'zingiz o'rgatdingiz hunarni. Ha, nima qildim? Hech nima qilganim yo'q. Shogird ustozdan o'tdi. Sen surbet ekansan. Tushundingmi? Opa, jonimga tegdingiz. Boring, chiqing. Hech sen ishing bo'lmasin. Opa, chiqing. Tort qo'lingni. Chiqing, opa, iltimos. Boring, keting. Qo'lingni ol. Keting, opa, boring. Ol qo'lingni, surbet. Boring, opa. Hali shoshmay tur, senga ko'rsatib qo'yaman. Mayli, xo'p. Qo'lingizdan kelganini qilmaysizmi, opa? İşiyen bir ilgi tiptiler. Alo? Faruk? Anopi? Başımda topolan kıp gittiler. Karap durgen, tağın anu haridarı yokka çıkarıp koymasın le. Hey abi, kızımızız ancından beri işleyatken bu şey ulamla. Menge kara ukem. Ulanı davru otti. Endi, sen bilen mani davrim. Bo'pti. Eshit. Bilasanmi, mana bu katalik xona jonimga tegdi. Tuzuqroq uy top. Yaxshisidan bo'lsin. Bo'pti. Sog' bo'l. Mayli, xo'p, charchamang. Xo'p. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? O'sha kuni obergan yuzdan men juda ham xursandman. Hammaga ma'qul bo'lyapti. Arsimaydi. Aytgandek, sizga minnatdorchiligim bor edi. Qayerdasiz? Ko'rishib olsak bo'ladimi? Minnatdorchiligingiz? Ha. Hozir uy manzilimni tashiyman bo'lmasam. Aha. Xo'p, tashing. Boraman. Xo'p, mayli. Bo'pti. Opa. Biror nima kerak emasmi? Hozircha yo'q. Durdona, ana kunga xaridorimiz Umid aka borlar-ku. Qaysi edi? Xaridorimiz bordi-ku. Ha. Ular kelyaptilar, manzilimiz so'radilar. O'shanga qarab turasan, xo'p? Nega kelyapti? Menga minnatdorchiliklar bor ekan. Tag'in mana bu uyni ijara uy ekanligini aytib qo'ymagan. Yana aldaymizmi? Durdona, shu ko'chaga kirgandan keyin majbursan. Oy, oxiri bu xayr bo'lsin, opa. Mayli. Mayli. Kesa chaqirarman. Xo'p. Ha, opa. Kesa to'g'ri shudga boshlab kelaveraymi? Albatta. Mana shu yerga olib kelaver. Xo'p. Opa. Ana bola keldi. Chaqir. Qo'lida gullari bor ekan. Mayli, chaqir. Kiravering, sizni kutyaptilar. Keling.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Xudo g'ishi. Rahmat. Rahmat senga. Mayli, sizlarni yolg'iz qoldiraman. Biror nima kerak bo'lsa chaqirarsiz, a? Aytdim, bilaman, opa. Rahmat. Xo'p, Durdona. A, xush kelibsiz. Xudo g'ishi. Qaysi shamollar bilan? Ha, o'tgan safarga uy yoqdi. Mhm. Juda ham ma'qul keldi. Shuning uchun o'zimni minnatdorchiligimni bildirish uchun yoningizga keldim. Ha, aytganday. Bu gullar nimagami? Sizga. Voy, rahmat. Buyam sizga. Qo'yilmasmi deysiz, ovora bo'lib nima qilar deysiz? Voy. O'zingiz yaxshimisiz? Ha. Keling, o'tiring. Xo'p. Xush kelibsiz. Yaxshimisiz? Rahmat. Charchamayapsizmi? Rahmat. Xudoga shukr. Rahmat. Xo'sh, bizga xizmat. Xullas. Yaqin o'rtog'im bor. Uy ham uyimni ko'rib ma'qul kelib, uy ham bir uyimoqchi. Shunga siz yordamingiz kerak. Yana oldingizga keldim. Yordam bersiz. Albatta, bajonidil qo'limdan kelgancha yordam beraman. Ha, bunga ishonaman. Qanaqasidan kerak? Qanaqasidan bo'lsin? Hashamatli, yaxshiroq. Aha. Basenlari bo'lsin. Aha. Dam olish zallari, maydoni keng. Bu yog'ini o'zimiz rozi qilamiz. Unaqasi ham bor. Ha. Bu o'zingiz uyingizmi? Juda ham chiroyli ekan. Yoqdimi? Albatta. Shunamgina ekan. Ha, bu uy otamdan qolgan uylar. Ha. Xudo rahmat qilsin. Yaxshi inson bo'lgan ekanlar. Ismingiz Yulduzxon-da? Yulduzxon, adashmadim. Xullas, yoningizga bir masala bilan kelgandim. Xo'sh. Keling. Har qalay begin emassiz. Ochiqchasini, to'g'risini aytib qo'ya qolay. Siz olib bergan uyga. Siz olib bergan uyga bitta beka kerak. Bitta beka deng. Men kechirasiz-u, adashdingiz. Men uy oldi sotish bilan shug'ullanaman. Yo, tushunaman. Yulduzxon. Haligi. Labbi. Ochiqchasiga gapirsam, sizni surishtirib ko'rdim. Meni noto'g'ri tushunmang. Yaxshi ma'noda. O'g'lingiz bor ekan. Ha. Xo'jayiningiz bilan ajrashgan ekansiz. To'g'ri. O'ylab ko'rdimki, balki menga turmushga chiqarsiz. Qo'limdan kelgancha o'g'lingizga otalik qilaman. Lekin siz nima deyotganingizni bilyapsizmi? Meni tanimasdan, bilmasdan turib qanday qilib bu xayolga borishingiz mumkin? Bunday jiddiy qaror qabul qilish, kechirasiz-u. Yulduzxon, men sizni yoqtirib qoldim. Yoqtirib qoldim? Mayli, Yulduzxon, shoshirmayman. Siz yaxshilab o'ylab ko'ring. Majburlash, o'zingiz tushunasiz. Buni hayot deydilar. Har qalay. To'g'ri. Yoshimiz yosh emas. Mayli. Menga ruxsat. Xo'p, yuring. Men sizni kuzatib qo'yaman. Siz yaxshilab o'ylab ko'ring. Javobingizni kutaman. Xo'p. Xayr, rahmat. Oh.
qachon? Bunga rozi bo'lmayman. Umid aka, bilasizmi? O'tgan safar rostmi, yolg'onmi? Meni qo'limni so'radingiz. Ochig'ini aytaman, men juda ham g'alati ahvolga tushdim. Nimaga? Yoki g'alati tuyuldimi? Yo'q. Men o'tmishim. Oilam. Borligi esimga tushdi. Bilasizmi, Yulduzxon? Endi har bir insonning boshida yaxshi kun bor, yomon kun bor. Biz hamma narsaga tayyor bo'lishimiz kerak. To'g'ri. Siz ko'rib turgan yulduz bu haqiqiy yulduz emas. Men oddiygina bitta uy bekasi, bir farzandni onasi, bir erkakni juft halol etdim. Bilasizmi, Umid aka, bir kuni turmush o'rtog'im uygacha o'ynashini olib keldi. Bu holat kechaman deb hech ham o'ylamagandim. Ayol kishi uchun qanchalik og'irligini bilsangiz edi. Uyam mayli. Oxirgi paytda ko'p ichadigan bo'ldilar. Gohida uyga kelmay ham qolardilar. Qayerlarda yuribsiz desam, bilasizmi qanaqa javob berardilar? Xo'sh. Bilasizmi hozir qayerdan kelyapman? Nishtasi bilan ko'ngil xushlik qilib kelyapman. Dirtila. Men oddiy oilasi uchun jon kuydirgan. Oila, bolam chaqam deb o'z karyeramdan voz kechgan. Hamma narsadan voz kechgan ayol 8 yil ichida oddiy bir uy bekasiga aylanib qolibman. Axir men bilasizmi, qaynana qaynatam, qaynim, turmush o'rtog'im, bolam uchun o'z umrini, o'z hayotini bag'ishida etgan oddiy bir uy bekasi edim. Yulduzxon, sizning hozirgi holatingizni ko'rgan odam shuncha dardi bor deb hech o'ylamaydi. Agar sir bo'lmasa, meni noto'g'ri tushunmang. Eringiz bilan nega ajrashgansiz? Erim bir kuni men ikkinchi xotinga uylanmoqchiman deb menga ochig'ini aytdilar. Men bu gapni ham ko'tardim. Mayli, adasi, siz nima desangiz shu bo'la qolsin dedim. Osongina ya. Siz meni hali ham tushunmadingiz. Yulduzxon, men sizni juda ham yaxshi tushundim. Axir siz uylanmagansiz, men esa o'g'lim bor. Kechirasiz. Men bunga yo'l qo'ya olmayman. Farzandim bo'lmaganda ham boshqa gap edi. Uzr. Yulduzxon, siz menga birgina imkoniyat bering. Yo'q, kerak emas. O'ylashni ham xohlamayman. Xafa bo'lmang, uzr. Meni kechiring.
Niyetim ciddi. Siz gibi uylanamam. Xo'sh, Yulduzxon. Taklifimni o'ylab ko'rdingizmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ha. Dokumentlaringiz hammasi joyida. Pulni olib keldingizmi? Olib keldim. Mana bu pul. Sana olayım. To'g'rimi buni? Ha, to'g'ri. Ishondim sizga. Okay, lafzingiz halol ekan. Mana hujjatlaringiz. Olib kelaman deb pulni. Mana olib keldim, ko'rdingizmi? Aldaganim yo'q. Kelasizlik bo'ladi, okay? Ha. Ishondim sizga. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Xo'p. Yaxshilikda ko'rishingiz, okay? Bo'pti. Sog' bo'ling. Xo'p. Alo. Alo, Yulduz. Assalomu alaykum. Kim bu? Men eringman. Alisher aka? Ha, menman. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Bolam yaxshimi? Yaxshi. Yulduz. Eshitaman. Uyiga sen bilan ko'rishib gaplashib olaylik. Qaysi uyiga? Sotib olgan uyingizgami? A? Uyni qaytarib oldim. Uyga qayt. Qaytarib oldingiz? Ha. Ke, gaplashadigan gaplar ko'p. Sen bilan gaplasha olmasak bo'lmaydi. Kutaman. Tezroq kel, iltimos. Xo'p. Boraman. Albatta boraman. Boraman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Akir. Kir ichkariga. Nimaga chaqirdingiz? Kir ichkariga. Kir, yo'lda turma, kir. Bo'lsang-chi, kir ichkariga. Ke. Kel aqo. Yaxshimisan? Temi. Esingizdan chiqdimi? Siz menga nomahramsiz.
sizden çıktı mı? Cevabımı bergeniz. Koy sen Yıldız, uşa kayıpta bo'lgan narsalarni eslamagin, bu hisobga ham o'tmaydi bu gaplar. Yo'q. Men uchun hisobga o'tadi. Bo'ldi, o'tgan narsalarni eslamagin. Menga qara. O'g'limiz qani? Nega olib kelmading? O'g'limiz? Axir u jiyanis edi-ku. Eslamagin o'sha kayfda bo'lgan gaplarni. Unday qilmagin. Menga qara, Yulduz. Men ancha o'zgardim. Oldingi yering emasman. Men sizlarni deb qaytib keldim. Oilam uchun qaytib keldim. Mana uyimizni qaytarib oldim. Ko'rdingmi? Ke, mana o'tirgin. O'tir. Menga qara. İltimos. Oilamizni qayta tiklaylik. O'g'limiz uchun. O'g'limiz kelajagi uchun. Hali yana farzandlar ko'rasan. Yulduz. İltimos. Xo'p degin. Menga qara. Bitta imkoniyat ber. İltimos. Bitta imkoniyat bergin. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi. Menga qara. Sen o'tirib tur. Men hozir shunda odamlarni chaqiraman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ketdikmi? Yo, to'xtang Umid aka. Men shu yerda tushib qolaman. Obor qo'yaman? Yo'q, kerak emas. Sizga muhim bir gap aytmoqchiman. Turmush o'rtog'im qaytib keldilar. Men nima qilgan taqdirda ham ular meni turmush o'rtog'im, farzandimmi, otasi, ulardan voz kecha olmayman. Hazillashyapsizmi, Yulduz? Yo'q, hazillashmayapman. Iltimos, faqat jahlingiz chiqmasin. Hozir turmush o'rtog'im bilan birga yashayapmiz. Ular bizni ko'rsalar noto'g'ri xayolga borishlari mumkin. Yulduz, u odam o'zgarmaydi baribir. Yo'q, siz Umid aka, balki o'zgararlar. Oxirgi marta menga bitta imkoniyat bergin dedi. Axir tushunsangiz-chi, o'zgarmaydi u odam. Yo'q, men nima qilgan taqdirda ham u inson, meni farzandimi otasi, siz to'g'richini. Iltimos, boshqa qo'ng'iroq qilmang. Yo'q, menchi. Yulduz, axir sizni yaxshi ko'raman. Bilaman. Bolangizga otalik qilaman dedim, sizni yaxshi ko'raman dedim. Bir marta imkoniyat bering axir. Kechiring, xafa bo'lmang. Lekin boshqa meni bezovta qilmang. Endi biz siz menga begonasiz, iltimos. Meni kechiring. Orqamdan ham bormang, boshqa kelmang. Iltimos, kechiring meni, kechiring. Yaxshi. Bo'pti. Xo'p. Telefon qo'raman senga, xo'p. Xo'p. Tinchlikmi? Yo, o'zim ko'nglim bo'shashdi. Yuragim ozgina og'riyapti. Qo'y sen-chi yuragingni, yur. Meni senga zo'r yangiligim bor. Yur. Qanaqa yangilik? Yur, borganda ko'rasan, yur. Qayerga? Yur, borganda ko'rasan dedim-ku. O'g'lim, mana shu yilda, xudo xohlasa, yashaymiz. Ke, Yulduz. Mana aytdim-ku senga, ancha o'zgardim men. Dadam bilan oyim mana shu uyni olib berdi. Xudo xohlasa, mana shu yerda yashaymiz. Kelinglar. Qani? Men senga ayoqda zo'r mashinalar olib qo'yganman. Qalay, yoqdimi? Xudo xohlasa, mana shu yerda yashaymiz. Ana, yur, men senga ko'rsataman hozir mashinalaringni. Qani, yur. Juda chiroyli mashinalarda. Thank you.
Menga qara. Nega qo'ng'iroqlarimga javob bermaysiz? Bor, bor. Nega mendan o'zingni olib qochyapsan? Yerim bilan yarashdim deb. Qo'y yuboring qo'limni. Kech qo'y meni. Hozir yerim chiqib qoladi. Voy, Alsherikka. Bu ular o'zingizni bosing. Bular meni hamkasdoshim bo'ladilar. Kimsan sen, o bola? Adasi hamkasi qara hamkasi emas. Men uni yaxshi ko'raman. Bor yoqqa. Iltimos. Iltimos. Adasi o'zingizni bosing. Menga qara. Iltimos. Qo'yaman hozir seni. Bo'ldi, urushmaysiz. Shuncha payt sizni eshitib keldim. Endi meni eshitasiz. Yur, voy. Iltimos, meni hayotimga aralashmang. Sen o'zing. Yur dedim. Kim bu? Yo'qol. Bu bacharani bosib qo'yaman hozir seni. Tushundingmi? Iltimos, hayotimga aralashma. Ket, yo'qol. Yo bola. To'xta. Yuring, Alsherikka, iltimos yuring. O'zim sizga hammasini tushuntirib beraman. Yuring. Tinch qo'ying meni, Umid aka. Nima deysiz yana, Umid aka? Nimaga tushunmaysiz? O'zi zo'rg'a tushuntirgan bo'lsam erimga. Yulduz axir bir marta imkon bergan, Yulduz hammasi yaxshi bo'ladi, tushun. Umid aka, siz menga hech kim emassiz. Erimga zo'rg'a tushuntirdim, nimaga tushunmayapsiz? Men oilamni saqlab qolishga harakat qilyapman. Men sizga hech qachon umid bermaganman, bermayman ham. Tinch qo'ying. Men seni yaxshi ko'raman. Meni qo'limga qo'yvaring, nima deysiz? Yulduz o'zgarmaydi. Men seni baxtli qilaman. Ishongin faqat. Yo'q, o'zgaradi. Men siz o'ylagan odam emasman. O'sha uyim sizga aldab sotgan aynan men bo'laman. Men juda ham ko'p xato qildim, gunohga botdim. Boya korxonadan chiqayotganimda hammasi joyida edi-yu. Nimaga mahsulot yetib bormaydi vaqtida? Nimaga ishingizga befarq sizlar? Odamlarga aldab uylarni sotdim, nimaga tushunmaysiz? Yulduz, hammasidan xabarim bor. Yulduz, hammasini bilaman. Tushunsangchi, bir bor imkon bergin. Oilamni deyman, faqat oilamni. O'zgarmaydi, Yulduz. O'zgardi. O'zgardi. Yo'sishcha qolamayman. Yo'q. Yulduz. Yulduz, meni kechir. O'zingga kel, Yulduz. Ko'zingni och. Hoy! Nima qo'yding? Hoy! Kim bor? Kim bor? Yordam beringlar! Kim bor? Yulduz! Ko'zingni och, Yulduz. Meni kechir. Men aybdorman. Yulduz. Yulduz. Ko'zingni och. Yulduz. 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 Doktor chaqirsang-chi. Yulduz. Xayolim joyida massa qildim ostim. Doğru yol tanlamadım, baktımdan koştum. Hileyi fitnelerge, yuragimden çay verdim. Nahot ki kolumdaki olmadımı boy verdim. Nimalar yok attım, nimalarını toptum. Orzularım yolunu birin ketin yoptum. Belki bu sunuma, yok ki taktır peşana. Mena da okulmasaydı şu küçükine kona. Kaytadımı hayatımge men yukatken baharlar. Kaytadımı suyukligim kulağım. Olib ket, olib ket, endi kimlar qafasidaman? Olib ket, olib
qadam tashlasam kim aslida kimligini hozir kitak bilsaydim ko'zlariga qarab turib yolg'onlarini ko'rsaydim yaqin insonlarimni qadrimni yo'qotmasdim ikki dunyo xiyonatning botqog'iga botmasdim balki bu sinovmi yoki taqdir peshona meni ado qilmasaydi shu kichkina xona qaytadimi hayotimga men yo'qotgan bahorlar aytadimi suyukligim qulog'imga izhorlar kulsam endi meni yig'latmanglar yerda yursam bas yashashni menga Kafasta kolaman Azaplarım kançadan kança Dertlerim ançadan ança Ey hayatım kıynama bunça Kıynaldım kança Hoşlasız Otoriniz diyem Uzun kundurum Uziz kakize Gepirip vereyim Boldu boldu Uşla Ayağını uşla Men hakikatten